Qahramon, mana siz ana farafirali mashinangizdami yoki suzukida yurasizmi bilmayman-ku. Siz xohlagan paytingizda mashinangizda shahar kezib yuraverasiz-ku. Nimaga men jamoat transportida ishga kelishim kerak? Siz xizmatga boraverasiz. Men xohlagan paytingizda chaqiruv bo'yicha boraman. Men chaqiruv, men davlatchilik qilib, mani ishim ko'chada chaqiruv bo'yicha boraman. Bir xilmas siz bilan. Siz yo'l harakati bilan bog'liq. Men butun jamoat bo'lishim bilan bog'liq. Siz ko'chadagi haydovchiga tanbeh bera olmaysiz. Ko'cha haydovchi jarima o'qilandira olmaysiz. Ko'chadagi men ichgan haydovchi bo'lsa, yo'lligi bo'lsa ham, o'sha joyi o'zida meni harakat xavfsizligini ta'minlashga majburman. Navoiy ko'chasi gapiring mana. Bank bor, Qadiradan Panoramagacha. Ming tashkilot bir o'rib olgan shlagbaum bilan. Bittasi ham qonuniy emas. Mas'ul taksi kira olmaydi, boshqa kira olmaydi. Aka, men aka. Nima yo'qdi? Kim ular? Nima haqqi bor ular? Xalq vakillaridan so'rab qolaman, bo'ldi. Hozir boshingiz kelyapti, hozir bosh. Kech qolyapti biroz. Men topaman hozir. Topamiz. Men jana qatta ekan. Va kengroq qo'ng'iroq qiling. Kimdir qizilga bosib yordi-yu. Yaxshi, yaxshi. Shu xullas, kech qolyapti. Nima qilamiz? O'zim boshlab yuboraman. Xullas, gapirmasak bo'lmaydi endi. Ketdik. Assalomu alaykum. Soat 20:00 Milliy TV'da gapirmasak bo'lmaydi va hozir mana menejerni hukm o'qiladi. Xo'sh, nima o'zoqlash uchun nima deysiz qani? Mashinani joy topolmadim qo'yishga. Shunaqa yugurdim. Kutirganim uchun sizlardan uzr so'rayman. Aksiga olib ayrim haydovchilarning aybi sababli lyuk duch kelgan joyga shuni mashinani qo'yib ketganda qiynalib ketdim, joy topolmayapman de. Tirbandlik endi. Shu jahlim chiqib turdi, lekin bu gapingizdan keyin jahlim endi bosh narsaga chiqyapti endi. Sizga emas. Lekin to'g'ri, shu avtoturargohlar, parkovkalar qanaqa hozir holatdaligi bir tartibga solish kerakmi, buni endi bilmadim. Mana bu bilasizmi, piyodalar mayli ana yo'ldan o'tadigan zebrani aytmayapman. Bizni o'zimizni ana halol so'rab olgan trotuarimiz bor-ku. O'sha yerda ham mashina turadi. Men bunday qilib devorga mamnaq o'tishim kerak. Yuki aylanib o'tishim kerak. Kechirasiz, ba'zi haydovchilar majbur bo'lyapmiz o'sha yerga qo'yib ketishga mashinani. Ishonmayman. Nega majbur? Bu boshqa joy yo'qmi qo'yishga? Tartib yo'q. Ko'chaga sig'maydi mashina. Shahrimizda eng ko'p shtraf to'laydigan odam men bo'lsam kerak. Butun dunyo tan oldi tirmandingni. Agar parkovka sotib olmagan bo'lsangiz, siz mashinani davlat ro'yxatidan o'tkaza olmaysiz. Nega bizdan bu huquqni olib qo'yapsiz? Lekin maqsadimiz bizda pul ishlash emas. Mana tirbandlik qayerdan kelyapti? Bir odam foydalanuvchi uchun butun xalq to'layapti-da bu yerda. Qo'ymasin mashinasini. Bo'ldi, tamom. Mana shu o'zgarishlardan keyin siz shahar ko'chalarida bemalol yura olasiz. Jon derdim, agar mayli qancha bo'lsa ham to'lashga, shu birorta parkovka bo'lsa-da shuni qo'yib kelsam-da endi. Qahramon aka, mana siz yo'l patrul xizmatini press matbuot kotibi sifatida. Nega bunaqa holat bo'ldi? Nimaga mana mashinani trotuarga qo'yib ketishdi? Nima qilaylik? Qonunlar bor, qoidalar bor albatta. So'nggi paytlarda albatta haydovchilarni ko'rmoqdamiz. Ana shu o'zlar aytgandek yashash manzili dom deyiladi. Uylarni yo'laklarning tagiga mashina qo'yib qo'yishyapti. O'zi turargoh bor, o'zi joylar bor. Har bitta mahallada o'zini mahallani maxsus turargohlari bor. Ko'p ko'rganmiz mahallada belgilangan joylarni o'sha yashash manzilining orqa qismida yoki maxsus turargohlarni ko'rganmiz, bozorlarda, savdo majmualarida ko'p joylarda ko'rganmiz, lekin shunga qaramasdan ayrim holatlarda yurtdoshlarimiz tomonidan aytganlardek, trotuarlarga mashinani qo'yish yoki trotuarda harakatlanish holatini ko'rmoqdamiz. Bu yaxshi emas, bu holatda qoidabuzarlik bo'ladi. Yo'l harakati qoidalarining 327 yo'l belgisida transport vositalarining to'xtashi va to'xtab turishi taqiqlanadi. Transport vositalari haydovchilarining to'xtash va to'xtab turish qoidalarini buzishi O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128.6 moddasiga binoan bazaviy hisoblash miqdorining 2 barobari, ya'ni 660 ming so'm miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi. Lekin men yana bir podkastda eshitdim-da, hech kim aybdor emas. Ya'ni u haydovchilar bizda shunaqa degan narsa yo'q, ular ham majbur. O'shaning uchun bu ko'rsatuvga bizga ekspert kerak. Aynan mana shu avtomobillar, shahardagi avtomobillar qanaqa joylashish kerak o'zi, qayerda to'xtash kerak, qanday tashkil qilinish kerak. U bo'yicha mana ekspertimiz borlar, Transport vazirligidan. Xo'p, sizni fikringizcha yechim qanaqa bo'lish kerak? Piyodalar ham baxtli yurishi uchun, mayli haydovchilar ham baxtli haydab yurishi uchun nima qilish kerak? Avvalambor hozirgi kundagi transportlar sonini bir ulushini bir tahlil qilib o'tishimiz kerak-da. Mana bir necha yil oldin Toshkentdagi avtomobillashganlik darajasi o'rtacha 180 ga to'g'ri kelardi 1000 ta aholiga. Bugungi kunda 3 millionlik Toshkent shahrimizda 1 millionga yaqin transport vositasi bor, ya'ni 300 ga chiqyapti transport avtomobillashganlik darajasi. Avtomobillashganlik darajasi shunaqa terminologiya bor. Tomoshabinlarga aytaman, joyda tushuntirganda, ya'ni o'sha joyda
mingta aholiga nechta mashina to'g'ri kelyapti degan statistika bor ekan. Demak, avvallari mingtaga 180 ta mashina to'g'ri kelgan bo'lsa, bir necha yil oldin, bu juda ham ko'p fursat oldin emas. Bir necha yil oldin, hozir bo'lsa, menda bor bu ma'lumot mana 260. Ya'ni 1000 kishiga 260 ta. Hozir 300 ta eskiribdi ma'lumotingiz? Yo'q, menchi men boshqa manbadan olganman. Eskiribdi. Mana bizda bor tahlilga ko'ra, demak 3 million aholimizga 993 000 ta transport vositasi bor. Bu ko'p deganimi shunday? Albatta, albatta, Toshkent shahri juda ham ko'p degani. Undan tashqari Toshkent shahriga har kuni atrof hududlardan 500 000 ta transport vositasi kirib keladi har kuni. This is crazy. Shunchik Furqat aka nimadir demoqchimi deysiz? To'g'ri, Furqat aka gapirmoqchi bo'lganlarda men navbat. Qadirdonlar, bitta oilada necha kishimiz? Minimum 5 kishimiz. 4-5. Bu degani bitta shu 5 kishilik mashina bor degan. Buni tan olishimiz kerak. Tan olamiz, lekin ikkinchi tomoni bor. Yo'llarimiz qachon qurilgan va qaysi mashinaga mo'ljallangan, nechta odamga mo'ljallangan? Mana shuni endi navbatga olyapmizmi? Bu degani hozir ayib qidirishda emas. Hozir o'rnatilgan tartib bor, tartib qoida bor. Mana siz kech qoldingiz-a? Xo'p, men buni nima deyman, o'zimcha bir nima qo'yganmi sindrom. Haligi aptekaga kirib chiqay degan sindrom deyman-da, aptekaga kirib chiqay sindrom, emergency sindrom. Bir marta kirib chiqadi aptekaga, mayli avarikangni yoqib ketgin, o'sha nimaga ham, yo'lakda ham, haligi trotuarda ham yoqib qo'ygan, bilalik emergency, bu ya'ni kirib chiqyapti. Majbur shunga. Favqulodda holat qanday? 2 marta kirib chiqqandan keyin bor, 3-chi marta yoqmaydi. Uni bet qotadi, bu odatga aylanadi. Tushunyapsizmi? Ana shu odatda aylanishni oldin, Amerika kinoda ko'rasiz, kelasi top ketib qoladi mashinada. Ana shu bo'ldi, boshqa yo'lni ko'rganim yo'q. Multfilmda ham Zverapolisda ham munol chiqsin mashinasini shatakka, anaqa olib olishgan bo'ladi. Anaqa jarima yozib ketishadi. Yana bitta tomoni bordi. Xo'p, siz ortib olib kelsin deysiz. Qatga qo'ysin bo'lmasa. Qarang. Qarang, qatga qo'ysin. Mashinalarga qo'yishga joyi yo'q. To'g'risi endi bu savol hamma beradi hozir bizdan ko'rib turganlar. Zo'r savol. O'rnatilgan tartibda pullik parkovkalarni qo'yish kerak. Yo'q, yo'q. Yana pullik tekin bo'lsin hammasi. Yo, tekin bo'lyapti akajon. Mana mosh yo'l. Mana qilamiz. Tekin qilamiz. Prost o'zimiz kelishib olaylik, bo'ldi. Ya'ni chiroyli yuramiz deb kelishib olaylik. Bizning shahrimizda eng ko'p shtraf to'laydigan odam men bo'lsam kerak. Nega, ustoz? Men bu skverimizni bilasiz, Amir Temur xiyoboni. Shuni orqasida ugalokka oldan qo'yaman. Hamma mashinalar turibdi, 20 ta 30 ta mashina. Men ham qo'ydim. Shtraf keldi. Umuman joy topish qiyin, bolalar. Mashina qo'ysangiz, stoyankaga qo'yasiz, ochiq besplatniy joy deydi, lekin chiqib ketayotganingizni taqillatib turadida, noqonuniy pul olishadi. Noqonuniy deyladim. Yunusobod bozorini bilasizlar? Mosteyni bilasizlar, doim mashina. Ha, ha, ha. Men o'sha tip bolalardan so'ramoqchi bo'ldim. Ular afsuski gapirish olmaydi, bilasizlar, endi qanday bolalarda. Kimga bizga pul to'laymiz? 2 ming bo'lsa ham rozi, 10 ming bersang ham rozi, 50 ming bersang ham rozi. Bu aniq bir fiksirovaniy narx bormi o'zi? Hozir turli mutaxassislardan, ekspertlardan fikr eshitamiz. To'g'ri seçishimiz kerak, biz o'rganib qolganmiz. Ishga, o'qishga, to'yga, yig'inga hamma joyga o'zimiz mashinada borishga va o'zimizni aynan ishxonadagi eshigiga qo'yib borish qo'yishga o'rganib qolganmiz. Turargoh bor, parkovka bor, maxsus joylar bor, lekin unga qaramaymiz. Nimaga? Biz yaqinroq bo'lish kerak. O'zimizga qulay vaziyat o'ylaymiz. Nimaga biz butun dunyo, xorij, dunyo tan olgan jamoat transport gapirmaymiz? Mana hozir bizda ham ko'rsangiz, mana tasmini alohida yo'llar qurildi. Ichi sifatli, har qanaqa tozaligi, xavfsizligi talabga to'liq javob beradi. Mana metropolitenni ko'rishingiz mumkin. Fat, tez borasiz. Bir xilla shuni gapirishadi. Mana hozir bular kech qolib o'tirib sinimiz. Kech qolganlar sal vaqtroq chiqish kerak. Tirband o'tirib, probka o'tirib, butun dunyo tan oldi tirbandini. Biz tirband mashina ko'paydi, o tirband deyishimiz kerak emas. Eng qulay yechimi jamoat transporti. Butun dunyo tan oldi buni, butun dunyo. Bu nega unaqa axir haydovchilar mashina haydashni yaxshi ko'radi-ku. Nega ular endi qulaylik qilmayapmiz? Haydamasa nimamiz? Bor yo'li bor uni ham Qahramon aka. Mana kvartallarning ichi deymiz, markaziy hududlar hammasi tekin katta parkovkalarga aylantirilgan. Nimaga unaqa? Chunki shahar markazida juda ham zichlashtirilgan ish o'rinlari mavjud. Hamma shaxsiy transport egalari ishga o'zining transportdan foydalanadi, ya'ni bizda e'tibor beringlar, transport vositasidan shaxsiy transportdan foydalanish ulushi 100%, ya'ni har bir transport vositasi bor egasi shu transportdan doimiy foydalanadi. Mana shu narsa kunlik shahrimizni markaziga bo'lgan oqimni oshishiga olib kelyapti. O'z navbatida shahar markazimizdagi bo'sh yerlarni avtoturargohlarga, noqonuniy avtoturargohlarga, shu jumladan mana piyodalar o'tish yo'laklarini ham to'ldirishga
olib kelyapti. Agar bu narsani hozir biz tartibga solinadigan pullik qilib shahar markazidagi yo'l bo'yi pullik turargohlar qilib kun davomida turadigan tarifi taksidan ko'ra qimmat qiladigan bo'lsak, bu yerda ertalab qo'yib qo'yib kechqurungacha turadigan transport vositasi foydalanilmaydi. U boshqa yoqqa foydalanadi. Demak, aytmoqchisiz, qisqa vaqtga ketadigan odamlarga bu tekin bo'lish kerak deb o'ylaymiz. Qonuniy turargohlar o'zi qanday bo'ladi? Talabi qanaqa? 3ta tur bor-da turargohlarni. Mana bittasi bizga o'rgangan, demak, katta hududli avtoturargohlar, bular yopiq, qo'riqlanadigan hududi bor. Ikkinchisi mana ko'p qavatli turargohlar bor. Bu asosan savdo markazlarida bugungi kunda rivojlanyapti. Bu ham yaxshi bir tendensiya. Yechim bo'lishi mumkinmi? Yechim. Undan tashqari mana yo'l bo'yi avtoturargohlar bor, parkovkalar. Yo'l bo'yi parkovkalar bu shahar hududidagi eng qimmat yerlardan bittasi hisoblanadi. Yo'l bo'yida butun dunyoda bunaqa tekinga yer berib qo'yilmaydi. Shahar hududidan tekinga cheklanmagan miqdorda vaqtda foydalanish imkoniyati yo'q hech qayerda. Rivojlangan davlatlarda yer qimmat bo'lgan joylarda agar parkovka sotib olmagan bo'lsangiz, siz mashinani davlat ro'yxatidan o'tkaza olmaysiz. Shu darajada shunday. Albatta, endi u Yevropa, bizni o'zimizni modelimiz bo'lishi kerak. Biz yillar davomida mazza qilib haydagan, mashina haydaganmiz, piyodalarni mensimaganmiz, tekinga qo'yganmiz. Nega bizdan bu huquqni olib qo'yapti? Lekin bizda shu paytgacha mashina avtomobillashganlik darajasi bunaqa oshmagan edi. Hozir oshdi, endi yer hammaga yetmaydi. Yo'q, unda boshqalar haydadi. Yuqorida Ranopa bitta fikr tashladi. Ya'ni aytdilarki, duch kelgan joyga nima deydi, muslani tagiga qo'yib ketish yoki zebralar, siz aytdingiz, o'shalarga qo'yib ketish, bu bor narsa, bu haqiqat. A endi biz qonuniy turargoh bilan noqonuniy turargohda qanday farqlaylik, shuni jay darchasiga tushuntiring. Endi hozir mana tasavvur qiling, yo'l bo'yida avtomobillar taxlangan, bir tartibsiz qo'yilgan. Tartibsiz qo'yilgan hisobiga yo'lni ikkita tasmasini, yo'l bo'lagini band qilib turibdi. Bu yo'lni o'tkazuvchanligi to'g'ridan-to'g'ri ta'sir qilib, umumiy yo'lni o'tkazuvchanligini 30%gacha kamaytiryapti. Bu o'z o'rnida umumiy oqimga ta'sir ko'rsatyapti. Endi buni biz parallel parkovkaga aylantirib, tartibga solingan qonuniy qiladigan bo'lsak, u yerda birinchi navbatda joylar soni kamayadi, ikkinchi navbatda ertalabdan kechgacha turadigan mashinalar bo'lmaydi, o'tki soat bo'yi kelib ketadiganlar bo'ladi. Bu degani yerdan foydalanish samaradorligi 20 barobargacha oshadi. Men haydovchiman, menga tushuntiring. 20 ta odam keladi. Qonuniy turargohni men qanday farqlay noqonuniydan? Agar siz hali yo'q shekilli unday noqonuniy bo'ladigan bo'lsa, tartibsiz bo'ladigan bo'lsa, bu yerda hech kim hech narsaga javob bermaydi, umumiy hamma zarar ko'ryapti. Bu yerda chek beriladimi? Oddiy misol. Albatta. Qonuniy bo'lganda shuni afaqa bering. Chek beradimi? Chek bersa beradi, so'rasang beradi, so'ramasang umuman bermaydi. O'shada kafelar ham stankalar qilib tashlagan pulni olib, pul olishadi-da xullas. Stanka. Qonuniy o'shada. Qattan qonuniy bo'lishi mumkin. Qonuniy bo'lishi uchun hokimiyatdan ruxsat bo'lish kerak. Buni tekshirish kerak, uni bormi yo'qmi, qonuniymi, noqonuniymi, uni xudo biladi uni. Lekin mashinaga o'sha yerda qarab turadiganlar bo'ladi. Lekin unaqa pullik haliga chek berib nima qiladigani yo'q. Chek berishmaydi. Yo'q, o'tlarda chek berilmaydi. Do'konlar, savdo majmualari ularda o'zini o'sha bepul anaqasi bo'ladi, stankasi bo'ladi, ya'ni parkovkasi bo'ladi. Ba'zi shunaqa joylarni ham pullik qilib qo'ygan. Naqa joylari ham uchrab turadi. Chek bermaydi ko'pincha. Shlagbaum qilib qo'ygan, kirasiz, lekin chek bermaydi, pulini oladi. Yo'q, yo'q, ular chek bermaydi. Chek o'zi ofitsial ya'ni parkovka qilingan joylardan kirsa chek olamiz. Ovqatlanish joylarida ham parkovkasi bo'lsa beriladi. Qonuniy bo'lsa beriladi. Atak mamnaqa yo'l yo'qolar bo'lsa berilmaydi. Kafelarga kiradigan bo'lsang, turargohlarga pul to'lash shart emas o'sha mijozlar masalan borganda. Bu umuman hech bitta ramkaga to'g'ri kelmaydigan nimalar. Birinchi navbatda joy belgilanadi. O'sha joyga siz to'g'ri parkovka qilishingiz kerak. Agar noto'g'ri parkovka qilgan bo'lsangiz, sizga xuddi anu radardan shtraf kelganda shtraf keladi. Agar noto'g'ri qo'ygan bo'lsangiz, o'tda pulini to'lamagan bo'lsangiz vaqtida shunaqa shtraf keladi. Chinozorda bitta savol beraman, bitta oxirgi savol. Tomoshabinlarda savol tug'iladi. Agar biz hozir chek olib, avtomobilimizni joylashtirdik. Xo'p, himoyaga oldir, boshqa qildi. Lekin u noqonuniy qo'ygan bilan qonuniy qo'yganni o'rtasida qanaqa bir tafovut bor? Qanaqa to'qnashuv bor? Mana farq bor, mana farqi mana bular gapga qo'shimcha qilsak, oddiy misol Chinozor tuman, Chinozor dehqon bozor yonida ko'rganmisiz, ko'z yetishgamiz kerak. Katta pulli parkovka bor. Sizni demak, transport yaqinlashgan vaqtda ochadi, sizni raqamlaringizni qayta qilib qo'yadi. Kirganingizdan keyin, chiqishdan oldin sizni qancha vaqt turganingizni, davlat raqamingiz va nech pul bo'lganligini belgilab bergan. Hamma yerda hozirgi kunda bosqich bor. Bu yo'q emas. Noqonuniy parkovkada-su, ba'zi bir joylarda o'sha ovqat yeydigan joylar bo'ladimi, boshqa joylarda endi
ko'pchilik o'rganib qolgan, yoniga kelgan odamga hamma pul beradi, unaqa qilish kerak emas. Sizga mashina minganga 10 ming so'm yarashmaydi deydi. Shaxsiy transportdan foydalanmagan ozgina ev yuradigan qilishimiz kerak, piyoda yuradigan. 500 metr narida magazinga nonga mashinada chiqardik. Mazza qilib haydab yura olmaymiz, biz ko'pmiz. Biz hali avtoturargoh yoki qonuniy avtoturargohni hali yo'lga ham qo'ymaganmiz. Uni qanaqa farqlaymiz? Farqi nima? Nega azam cheklar bilan yurib kirib chiqadigan joyimiz noqonuniymi, qonuniy bo'lishi kerak? Bilasiz, u alohida yopilgan, kirayotganingizda shlagbaum ochiladi. U bilasizki, o'sha zonaga olib kirdingizmi, chiqqanda pul to'lab chiqasiz, bo'ldi. Lekin yo'l cheti deylar, hali hech qaysi nazorat qilinmagan. Ani filmlarda bo'ladi-ku, bundoq temir anaqa turadi, ustuncha turadi, o'tdi. Anaqasi bo'ladi, taksometr bo'ladi. Parkomat deyiladi. Nima deyiladi? Parkomat. Parkomatdan o'sha tanga tiqadi, keyin o'sha narsa chiqadi, chek chiqadi. Agar nimasi nazoratchisi bor, nazoratchi keladi, nomeringizni ko'radi bazaga. Pul to'langanmi yo'qmi? Bo'ldi. Bu narsalari yo'q-da, agar bo'lgan savol berganingizda javobi bo'lardi. Agar borgan joyingizda parkometr turgan bo'lsa, demak bu qonuniy, turmagan bo'lsa o'tga qo'ymang, degan keyin javob bo'lardi. Hali yo'q parkometrlar biz. Chet filmlarda ko'rganmiz yoki xorijlarda bor, ya'ni to'xtash va to'xtab turish taqiqlangan joyda mashina qolib ketgan bo'lsa, evakuatorda kelib yo'l patrul inspektori olib ketishi mumkin, jarima maydoni. Bu qonunda belgilab berilgan, ya'ni to'g'ri, lekin u ishni qilishdan oldin avtoturargohlar tizimini to'liq yo'lga qo'yish kerak. Kafega kirsak ham pul to'lab kiramiz. U uni davlat belgilamagan bo'lsa ham o'zini stayanchiklari kelib turadi, oynangizni taqillatib, pul berasiz unga. Keyin restorandan chiqib magazinga kirasiz. Men mashinada kirsam 10 ming bersam 10 ming so'mda mensishmayapti. Voy, sizga ham mashina minganga 10 ming so'm yarashmaydi deydi. Endi men maksimum bitta joy eshting. Eshting. Maksimum bolalarimni plashatkaga olib boraman, magazinga, restoranga olib boraman. Plashatka ham 5 ta joyga kirsam, 5 ta joyga kirsam 100 mingga yaqin plashatkani o'ziga pulim ketyapti. Oddiy xalq, masalan, taksi kira qilayotganlar bor. To'xtash belgilar qo'yilmagan joyga to'xtash mumkin emas, deyapsizlar. U bechoralar parkovkaga kiradi, taksovat qilgan pulini parkovkaga to'lab chiqib ketadimi? Qozonini qanaqa qaynatadi ular? Birinchi navbatda maqsadni to'g'ri qo'yib olishimiz kerak. Maqsadimiz bizda pul ishlash emas, tartibga solish. Hozirgi holatda, demak, yo'l ko'chada tartibsiz parkovkalar mavjudligi sababli pul to'lashga rozi bo'lganlar ham yoki pulsiz bir necha daqiqaga, masalan 15 daqiqagacha ham to'xtab turib, ishini tez bitirib chiqmoqchi bo'lganlar ham to'xta olmayapti. Chunki holat tartibsizlikdan kelib chiqyapti bu. O'sha tartibsizlik parkovkaga pul to'lamaydi deb turib, ko'pchilik yo'ldagi joyga qo'yib ketadi-da, to'g'risi. Parkovkaga pul to'lamaydi-ku, biz bu yerda eng yaqin joyga qo'yib ketish, bu insoniy tabiatda bor-da, uzoqqa bormasdan yaqin joyga qo'yish kerak bo'lmasam. O'sha znakni ko'rib, bir xillar aqli bor odam katta jarima to'lashini bilib qo'ymaydi-da. Bu yerda odamlar o'zi eng yaqin joyga iloji boricha mashinada borish harakat qilyapti. Bu normal holat, bu tabiiy pullik holatimizda biz. Lekin biz jamoat transporti yo'lovchilariga yaqin joy qilishimiz kerak. Shaxsiy transportdan foydalanmagan ozgina ev yuradigan qilishimiz kerak, piyoda yuradigan. O'zi bugungi suhbat nimaga yig'ildi? O'zi tagidagi mohiyat nima? Bir eslab olsak. Gap shundaki, mana siz hali 3-ni chiqardingiz, to'g'ri aytdingiz. Hammamiz eslaymiz. Men yosh bo'lganman, lekin eslayman. 2000-2005 yillar. Qayerga borilsa ham mashinada borilardi. 500 metr narida magazinga nonga mashinada chiqardik. Bor, biz bunga o'rganganmiz yillar davomida, chunki Toshkent shahri yoki boshqa shaharlardan oladigan bo'lsak ham 80-yillarda yillarda o'sha 66 yildan katta o'zgarishlar bo'ldi, ko'p xonadonlarda mashina paydo bo'ldi va o'sha AQShni oltin davriga o'xshab 50-60 yillarga o'xshab avtomobilda hamma yoqqa borish bu normal holat edi. Lekin globalizatsiya va iqtisodiy tarafdan o'sishi ketidan bizda ham 2019-18, 2020 yillarda o'sha Yevropada 90-yil deb bo'lgan narsa sodir bo'ldi. 70-yillarda sodir bo'lgan. Hatto 70-yillardagi. Ya'ni avtomobillar shunchalik ko'pki, mazza qilib haydab yura olmaymanmi? Yo'q, uzr, mazza qilib haydab yura olmaysiz. Biz ko'pmiz. Iloji yo'q endi. Endi ko'plikdan tashqari yana bitta raqamlar bor-da, gapingizga qo'shimcha qilsam-man. Toshkent shahrida oldin harakatlanishga bo'lgan ehtiyoj, ya'ni transportda harakatlanayotgan odamlarning soni 6 milliontaga to'g'ri kelardi, ya'ni poyezdka deyiladi, harakatlanish. Bu sayohatlar sonimi? 1 yil ichida shu 2 millionga oshdi. Bizani butun boshli jamoat transportimizni 2.2 million odam tashiyapti. Lekin jamoat transportini tashiyotgan odamlardan ko'proq son oshyapti 1 yildagi aholining ehtiyoji. Ha, bu degani hozirgi aytgan gapingizga yana qo'shimcha yuklama ortib boryapti. Shunday va keyin imkoniyati bo'lmayapti. Yana nima yo'l qilishdi? O'sha Yevropada ham boshqa o'sha tirbandligi oshib borgan avtomobillar soni ko'paygan, aholisi o'sgan mamlakatda nima qildi? Furqatga siz ham menimcha buni juda ham yaxshi bilasiz. Ular o'sha jamoat transportiga o'tishdi. Avtomobilni shunchaki qo'llab-quvvatlash, ya'ni yo'llarni kengaytiraylik emas, ularga qanaqa ta'ziq ham qilishmadi. Yo'q. Shunchaki alternativa berish kerak. Ya'ni
shunday qilishdiki, shahar markaziga kirib chiqish pullik bo'ladi. Senga iqtisodiy taraflama bu foyda emas. Ya'ni jamoat transportidan foydalan. Bora-bora shahar markazlari yashil hududga aylandi. Ha. Velosipedda, samokatda yayov yurish uchun va bu to'g'ri konsepsiya. Bu to'g'ri konsepsiya. Shahar aholi uchun. Shunday. Lekin ikkinchi tomoni ham bor. Xo'p, mana o'qish boshlandi sentyabrdan. Yana ko'paydi mashinalar. Mana shu hafta ko'paydi. Men o'zimizni ko'rsatib turibman. Nima qilindi? Yaxshi taklif berildi. O'qish soatlarini o'zgartirishdi. 8:30, 9, 9:30. Hech bo'lmasa tirmandlikda oldini olish uchun mana yaxshi nimalar. Hamma bir vaqtda ishga o'qishga bormasin. Bir soat ko'p narsa o'ynamaydi, lekin bir soat necha kishining hayotini, xavfsizligini, asabini saqlaydi. Ikkita yo'li bor-da o'zi, yoki pullik parkovkada qilish kerak, yoki hududni bekitish kerak. Mana boshqa yo'l qolmaydi. Ma'lum bir X vaqt ketgandan keyin shunga kelinadi. Meni yaqin bir do'stim mana aytadi, o'zi mashinasi bor, Sergelida turadi va shahar markaziga ishga boradi. Avtomobili bor, lekin u yerda avtoturargohlar bilan muammo, yana borayotganda tirbandlik, qaytayotganda tirbandlik, uni baxtiga turadigan yoni Sergelida metro ochildi-ku, stansiya bor, chiqadi, metroga tushadi. Shunda metroni o'zi to'g'ri almashtiradi qanaqadir liniyalarni. O'sha qayta o'tiradi boshqa stansiyaga va shunda metrodan chiqib ishga kirib ketadi. Shundan keyin mashina haydamayapti. Bor mashinasi, lekin haydamaydi. Demak, biz quraylik qilib bersak, qanchadir ancha ko'p aholi mashinadan voz kechishi mumkin. Jamoat transporti hamisha arzon, qimmat bo'lishi mumkin emas. Siz hattoki eng arzon yo'nalg'ida mashina haydasangiz ham bu isbotlangan, chunki shu sohada ilmiy tadqiqotlar qilamiz, hisoblaymiz. O'shaning uchun jamoat transporti ustunligini ta'minlashga kurashyapti mana vakillar o'tiribdi-da. Keyin yana bitta gap. Mana pullik, pulsiz, vohakozo voh o'rtoqlar, mablag'ni orqaga qo'yib turinglar. Avvalambor mana endi soham shu bo'lgan uchun harakat xavfsizligi nuqtai nazaridan gapiraman. Palasalarni, tasmalarni ikkitasini to'sib qo'yadi. Mana tirbandlik qayerdan kelyapti? Buning uchun tadqiqotni o'tkazish kerak. Toshkent shahrini arxitekturasi shakllanib bo'ldi o'rtoqlar. Biz katta ko'cha ocha olmaymiz. Faqat sun'iy inshoot qurishimiz mumkin. To'g'ri. Shuning uchun turargohlarni bitta bazaga jamlab raqamlashtirishimiz kerak. Siz uyingizdan chiqishdan oldin qatta tekin, qatta pullikligini Xudoga shukr, hamma foydalanadi. Telefon orqali onlayn bilib o'tirish. Qaysi zamonda yashayapmiz hozir? Muhokamalarni davom ettiramiz. Bizda hozir qisqa reklama, undan keyin aziz haydovchilarning taqdiri nima kechadi? Shu haqida suhbatimizni davom ettiramiz. Yo'q, ularga sharoit yaratamiz. Shunaqa erka toy bo'lib qolganmiz. Yarim asanovka joyida nonga borsak ham, mashinada boryapmiz. Shunday. 50 sekund qizil yonar ekan, 10 sekund yashil ekan-da, odam yo'q, piyoda yo'q. 15 daqiqagacha tekin bo'lish kerak. Mashinam ishxonaga tashib ketsam bo'ladimi? Agar ular harakatlamasa, deyarli 30% biz tirbandlikni oldin olgan bo'lamiz. Boshlamadi hali, endi boshladi. Yarim million talaba. Reja mana qilyapmiz. O'qish vaqti bo'lingan. O'qish soatlar bo'lib chiqilgan hammasi. Demak, tirbandlikda kamayadi. Tirbandlikka tushsam sizga telefon qilaman. Biz studiyaga qaytdik va albatta fikringizni davom ettirsangiz bo'ladi. Fikrimni davom ettiraman. Men mana shu harakat xavfsizligini bitta yo'nalishi hisoblanadi o'sha avtoturargohlarni tashkil etish. Chunki u xavfsizlik bilan bevosita bog'liq. U haydovchining mulki. Qanaqa mulki? Mehnat qilib, keyin o'sha avtoturargohni tashkil etish uchun enta faktor omili hisobga olish kerak. Sababi men bitta shunaqa zadacha bo'lgan portalga xat tushgan. 20 kun ichida javob berishim kerak. U menga yuklangan. U bilasizlar, san'at muzeyini orqa tarafidan parkovka o'sha avtoturargohni tashkil etish bo'yicha xulosa berishim kerak. Ilmiy asoslangan xulosa. 18 kun men o'sha ko'chalarni hammasini o'rgandim. Transport oqimini o'rgandim. O'tda nechta talabgor borligini o'rgandim. Kunni har xil vaqtlarida va xulosa qilindi. Tashkil etildi. Bunga juda yaxshi bitta Vazirlar Mahkamasining qarori yordam berdi menga. Har bitta omili hisobga olmasangiz, men bitta do'kon ekan, anta apteka ekan deb qurib keta olmaysiz. Iloji yo'q uni. U xalqni talabi kerak yana birinchi o'rinda. Agar hech bir mana jamoat transporti bo'yicha ham xuddi shunaqa biz xalq uchun xizmat qilamiz, xalq uchun yashaymiz. Hamma narsani fuqarolar uchun yaratish kerak bo'lgan davlatda yashaymiz, demokratik davlatda. Shuning uchun talab bor joyda ana o'shani o'rnatish uchun, tashkil qilish uchun o'rganish kerak. Kelgan hamma yig'ilgan mutaxassislarga savol-da. Xo'p, biz
haydovchining ham huquqini himoya qilib, piyodaga ham sharoit berish uchun hozir nima qilinyapti? Hozirda nima ishlar qilinyapti? Keling, buni sal boshqacharoq rakursda ko'raylik-da. Mana bir odam, bir fuqaro o'zini manziliga yetib borish kerak har kuni. Unda talab bor, harakatlanishga bo'lgan talab bor. U harakatlanishga bo'lgan talabni o'zini hisobidan to'lab yetib boryapti. Ya'ni yoki shaxsiy transporti yoki jamoat transportida. Jamoat transportida to'lab yetib borayotgan bo'lsa, bu davlatga, jamiyatga arzon tushyapti. Shaxsiy transportdan foydalanuvchilar o'zini transportidan foydalangani uchun yoqilg'i ishlatyapti. Bu yoqilg'ini davlat dotatsiya qilyapti. Sotib olgan transport vositasining ehtiyot qismlari chet eldan kelyapti, biz yana chet elli iqtisodiyoti uchun pul chiqaryapmiz. Uchinchidan, shahardagi jamiyatni yeridan foydalanyapti. Jamiyatni hammasi, ko'pchiligi o'sha shaxsiy transportdan foydalanish uchun yo'l transport infrastrukturasiga, yerlarga, alohida yerlarga yana soliq to'lovchilarning puli ketyapti. Mana shuni farqini olishimiz kerak. Shunda biz tekin narsa bo'lmaydi bu yerda. Tekin kimdir nimagadir pul to'layapti. Bir odam foydalanuvchi uchun butun xalq to'layapti-da bu yerda. Baribir hozir bizni aylantirib olib kelganda ham bu yerda tekin foydalanib turgan odamlar oldin mashina transportlarining soni kam bo'lganda bu joy yetarli bo'lgan shaharda. Hozirgi kunda avtomobillashganlik darajasi oshgandan keyin hammaga baribir yetmaydi joy. Shaharni kengaytirish iloji yo'q, tiklanadigan resursga kirmaydi yer resurslari. Shuning uchun boshqa yo'limiz yo'q. Rahmat. Aniq londa chotga tushuntirib berdi. Rahmat. Birinchi navbatda o'sha transport vositasini haydovchisini madaniyati bo'lishi kerak. Huquqiy madaniyati bo'lishi kerak. Nega u mana xodimlar biladi, Toshkent shahrida xodimlar yetishmaydi. Ertalabki ta'lim tizimi boshlandi. Ularning mehnat tizimini men sohada ishlab ko'rganman, bilaman uni qay darajada, qanaqa rejimda ishlashlarini. Endi tasavvur qiling-da, qachongacha ular asosiy yo'l harakatini to'g'ri tashkil etib, o'sha jarayonni boshqarish bilan shug'ullanadi. Qachon u noto'g'ri qo'yib ketilgan transport vositasini o'rganadi, qachon jarimaga tortadi? Kolossalni vaqt kerak-da, o'rtoqlar. O'shaning uchun har bir haydovchi madaniyati bo'lsin. O'sha 5-15 mi? Qo'yilmaganmi? Qo'ymasin mashinasini. Bo'ldi, tamom. Agar qo'yadigan joy yo'qmi? O'sha tortish obyektlari deymiz, tortish obyektida o'sha tashkilotning o'zining avtoturargohi bor. Pullik avtoturargohlar, ya'ni har taraflama o'ylangan, qonun-qoida binon joylashtirilgan stengalar kerak. Kerak. Hozir mashina ko'payib ketyapti shaharda. Parkovkalar yo'q. Menimcha yaxshi samara beradi. Mashina hamma o'zini shaxsiy bo'lib ketyapti hammada. Parkovka bor, muammo bo'laveradi bundan keyin. Mashinalar sig'maydi hech qatga. Uni oldindan o'ylash kerak. Kommunikatsiyasi, o'sha pol, garajlar, boshqalar hammasini uy qurishdan oldin o'ylash kerak uni. Aha, albatta sharoit yaxshi bo'ladi menimcha pulli bo'lsa. Zamonaviy uslubda mashinalarni o'sha sig'ishi uchun etajli avtoturargohlar zamonaviy chiqqan. O'shanaqalar quriladimi, bilmadim. Pullik qilib qo'ysa ham hamma kiradi. Shuni qonuniy bo'lsa yaxshi bo'ladi. Chunki ko'p joylarga, masalan, do'konga kiraman desiz ham, parkovka yo'q. Znak turibdi. Do'konga kirib chiqish o'zi bir muammo. O'zimizning mashinalarimiz xavfsizligi uchun kerak. Chunki qarab o'tirishadi, o'sha qo'yib ketyapmiz, qarab turishadi. Kerak bo'ladi menimcha. Endi nima qilinish kerak? Aholini harakatlanishga bo'lgan ehtiyojini arzon, sifatli, xavfsiz qilib qondirish hamda bu iqtisodiy samarali bo'lishini ta'minlash eng yaxshi chet el tajribalaridan o'tgan mexanizmi bu jamoat transportini tizimli rivojlantirish. O'tgan 2 yil davomida bizda jamoat transportining harakat tarkibi yangilandi, yangicha moliyalashtirish mexanizmi joriy qilindi, metropoliten rivojlantirildi, yo'nalishlar tarmog'i maqbullashtirildi. Buning natijasida umumiy aholimizni harakatlanayotganini 18% jamoat transportdan foydalanayotgan bo'lsa, shu kunga kelib 33% ga ko'tardik buni. Qaysi hududda? Toshkent shahrida. Toshkent shahrida. Bu juda ham yaxshi progress, juda ham yaxshi progress. Bu progressni aholi sezdi, buni ko'rdi. Metropolitenni yangi harakat tarkiblari olib kelinganda, hamda bundan bir necha yil oldin metropolitenga unaqa odam yo'q edi. Men sizga anaqasini aytaman, ya'ni yo'lovchi oqimini 180 mingdan hozir 900 mingga chiqqan. Yo'lovchi oqimi metropoliten haligi yangi liniyalar ko'payishdan oldin kunlik 180 ming atrofida bo'lganda, bu bunga sabablar bo'lgan har xil. Lekin o'sha metrodagi tirbandlikdan ham aholi qiynaldi. Lekin lekin shu paytda tirband 2 qavatli metro qilsak bo'ladimi? Bo'lmagan. Yo'q, uni biz harakat tarkibini ko'paytirib turib, intervalni kamaytirishimiz kerak. Metropolitenda bizda yana bitta vagon qo'shish imkoniyati bor, ya'ni uzunligi imkoniyat beradi bu narsaga. Vagonlarning sig'imini oshirishimiz kerak. Stansiya, ya'ni o'sha to'xtash joyida kengligi o'xshab beradi. Stansiyalarda joyi bor. Buni biz 1 minutli intervalda yurg'izish imkoniyatimiz bor metropolitenda. Yana poyezdlarni qo'shib turib ko'paytiramiz, tirbandlikni kamaytirish bo'ladi. Tez-tez tashiyib, tashib. Lekin chet elda shunday, lekin
shunaqa bir muammoni keltirib chiqaradi. Bizda o'sha rejalashtirilayotgan paytda metro stantsiyalarining orasidagi o'tish joylarida yangi qurilgan o'tish joylarida ko'rgan bo'lsangiz 4 metr bo'lib qolgan, juda kichkina. O'sha yerda juda katta bizda muammolar yuzaga kelyapti hozir. Bir necha yildan boshlandi mana shu muammolar, ya'ni aholi soni ko'paygandan keyin. Bu yerda ham rekonstruksiya qilish bo'yicha alohida ishlar olib borilyapti. Lekin o'sha hozir bizda ham har bir daqiqada yoki nechidir vaqtda kelyapti, tez-tez kelyapti. Lekin juda ham probka. Tizimli ishlarni oxiriga gapirib olay, oxirigacha. Demak, bizda tizimli ishlardan jamoat transportini harakat tarkibini ko'paytirishimiz, yo'nalishlar tarmog'ini maqbullashtirishimizdan tashqari infratuzilmani yaxshilashimiz kerak. Bizga bor harakat tarkibidan samarali foydalanish uchun yo'lda ketayotgan vaqtini qisqartirishimiz kerak avtobuslarni. Alohida yo'laklarni biz joriy qilmasak, hozir bir daqiqa, hozir ketma-ket aytayapsiz-ku, qilinish kerak ishlarni. Ha, biz hazm qilishimiz kerak-da. Metroni aytdingiz, xalq vakili orasida mana Ra'no opani ham ko'rdim, gapirmoqchi bo'ldilar. Bularni balki qo'shimcha savollari bordir. Shularni bitta kelishib gaplashib olamiz, keyingisiga o'tasiz, maylimi? Qo'shimchalar yo'qmi sizlarda? Bor, men aytmoqchimanki, o'sha aytdingiz-ku, metro qurilyapti, odamlar metroga tushsin deb. Bizachi shunaqa erka toy bo'lib qolganmiz. Hattoki yarim ostanovka joyida nonga borsak ham mashinada boryapmiz. Shunday, shunday. O'zini shu qadar yaxshi ko'ramizki o'zimizni. Hech qachon avtomobili bor odam metroda borib ishxonasiga bormaydi. Men sizga shuni aytib qo'yay. Mani o'rtoqlarim, mani qo'shnilarim, hammamiz shu bizani dunyo qarashimizni ozgina o'zgartirishimiz kerak. O'zimizga hamma narsa bog'liq. Bitta fikrga keldim. Har bitta insonni mashinasi bor odam bir yilda bir marta hisoblab chiqib, o'rtacha me'yorda pul to'lasin. Qo'liga bitta chek berilsin, yo nima beriladi, talonmi? Xohlagan joyida o'sha nima joyga qo'yib ketishga ruxsat bersin. Baribir ko'chalarimizni ko'rmas, qator mashinalar turadi ikki tomon. Bu endi avtoturargohlar bo'yicha, to'g'rimi? Men o'zimcha keldim shu xulosaga. Bitta chek, bitta ruxsat talon berib, har bitta mashinaga mablag' to'lash kerak bir yilga. Ну, chindek. Xohlagan, xohlagan deganim o'sha turgan joylarda. Jon tajribasida bordir. Unaqa karta bor. O'sha shtraf bo'lgan deb o'tib ketursa, yana keyin hali skorilar o'ta olmaydi. Xohlagan xohlagan qoida buzursa. Yo'q, yo'q. Xohlagan chiqib o'radi ekan. Karta bordir. Tanish bo'lish lozim kartada. Bu narsaga qo'yish kerak deb aytdim. Mana hozir o'sha parkovka. Natada to'labdi. Mana bor-ku hozir kart. Imkoniyati yo'qligi bo'yicha bitta raqam bor-da bu narsani. Mana Toshkent shahrimizda men bolalarim xudoga shukr faqat jamoat transportidan foydalanib yetib borish uchun shaxsiy transportdan bor uydi, lekin jamoat transporti tezroq boryapti hozir manzilga. Yoshlar uchun birinchi navbatda vaqt birinchi o'rinda turadi-da. Shuning uchun bitta narsani yana bir aytib o'tishim kerak. Hozirgi kunda Toshkent shahrini asosiy yo'l ko'cha tarmoqlarimiz bor. 470 km bo'lgan. Bunda kartada olsangiz, o'zi sariq rangda belgilab qo'ygan. Mana shu 470 km yo'llarga Toshkent shahridagi bor transport vositalarini shunda olib chiqsangiz, shunda parkovka bo'lib joylashadi. Sig'maydi. O'sha sig'maydi-da. Yo'q. Ma yo'lni chetida emas, yo'l bilan birga joylashadi. Yo'lni hamma anaqasi transport vositalarini hozirgi kundagi sonini ko'tara olmaydi. Ham kartani agar o'sha xohlovchilarni 10% ga bersangiz ham ko'chaga sig'maydi mashina. Bo'ti joy yetmaydi ham. Nima qilish kerak? Imkoniyat yo'q. Hozir endi eshitamiz. Endi eshitamiz. Jamoat transportini ikkinchi o'zgarish dedingiz. O'sha nima edi? Jamoat transportini qulay qilishimiz kerak. Bormoqchi bo'lgan manzilingizga eshikni tegiga, ya'ni bir qadam tamoyili bo'ladi, shaguviy dostupnost deyiladi terminologiyada, bir qadam tamoyili asosida shunaqa joylashtiriladi. Bozorgami, ishxonagami, ko'p odam qatnaydigan savdo markazlarigami, bir qadam tashlab kirib ketasiz. Shunaqa joyga jamoat transportining eshigini tegiga olib kelinadi. Bu yerda to'siqsiz hudud shakllantiriladi, muhit to'siqsiz muhit. Mana shunda jamoat transporti jozibadorligi oshadi. Bundan tashqari jamoat transportini umumiy ko'chalarda harakatlanish bo'yicha imtiyoz beriladi. Butun dunyoda bu nimadan o'tgan, ishlayapti. Hamma harakatlanish tezligi, o'rtacha tezlik Toshkent shahrida ba'zi bir ko'chalarda 7 km tezlikka tushib ketadi, pik paytlarda ba'zi bir joylarda o'rtacha 10-15 da harakatlanadi. Lekin jamoat transporti 23 tezlikda harakatlansa, boyagi shaxsiy transportdan ko'ra tezroq yetib boradi. Mana shuni ta'minlab berishimiz kerak. Infratuzilmani biz jamoat transportini to'siqsiz harakatlanishiga imkoniyat beradigan darajada yaxshilashimiz kerak. Bu bo'yicha ishlar ketyapti. Hozir tizimli ishlar boshladik. Biz 36 ta koridorlarga ajratib olganmiz Toshkent shahrini jamoat transporti asosiy harakatlanadigan ko'chalarni. Mana shu koridor tamoyili asosida birinchi navbatda svetoforlarni boshqaruv tizimini joriy qilyapmiz. Mana hozir hurmatli olimimiz aytib o'tdilar, qachongacha GAI xodimlari ko'chada buni boshqarish kerak. Buni dunyoda yechimi bor qilingan rivojlangan davlatlarda
muvofiqlashtirilgan boshqaruv tizimi deyiladi, intellektual transport tizimlari, ya'ni oqimni yurishiga qarab turib umumiy transport oqimlarini qayta samarali taqsimlab beradi yo'l ko'cha tarmoqlari bo'yicha. Ana shu kerak emas shu narsa. Ana shu narsa juda ko'p sezganman. Toshkent shahridagi 3ta koridorda muvaffaqiyatli sinovdan o'tgan. Hozir qolgan ko'chalarga joriy qilish masalasi. Oddiy qilib tushuntirib bersak tomoshabinlarga. Mana ko'chada demak katta oqimda transport vositalari bor. Bu oqimda transport vositalari chorrahaga yetib kelgandan keyin bitta siklda o'ta olmayapti. Bu oqimga kelayotgan, mana shu chorrahaga kelayotgan transport vositalarini biz oldingi svetoforlarda bo'lib bu yoqqa portsa qilib jo'natadigan bo'lsak o'tib ketadi. Shu bilan birga umumiy harakatlanish barqarorligi ta'minlanadi. Yana bitta misol keltirsam maylimi? Agar to'g'ri tushungan bo'lsam, bilamiz, juma, shanba, yakshanba kunlari Toshkentdan o'sha Chorvoq tog' hududlariga chiqib ketish band bo'ladi va qaydir soatlarda ayniqsa. Ya'ni o'sha juma yoki shanba kunlari soat 3, 4, 5, 6 da ishdan chiqib kimdir voqli chiqib ketadi. Chiqib ketyapmiz O'zbekiston, Yangi O'zbekiston hududidan endi mana o'sha chaqir tashqari chiqadigan joyda juda uzun tirbandlik. Turimiz nima bo'ldi? Avariyami? Nima bo'ldi? Bilmaymiz. Raza turdik. Oxir yoniga borib qarasangiz, svetofor mana shu bir 50 sekund qizil yonar ekan bizaga. Keyin 10 sekund yashil ekan-da mashina yurishi uchun. Keyin yana qizil. O'sha yerda endi aholi o'tsin deb. U kunlari odam yo'q, piyoda yo'q, hech kim o'tmayapti, lekin turibdi svetofor bari. Shunda hozir tunnellar bilan bo'lib tashaldi, hozir imkoniyat bo'ldi ancha. Yo'q, biz tunnel emas, o'sha svetofor. Piyodalar svetoforni tepdilar hozir. Moslashadimi? Endi demoqchiman-da. Lekin shu 50 sekund qizilib piyodalar o'tib olishiga mo'ljallangan-da. Piyoda yo'q, o'sha paytda. Endi yashil o'zaro o'sha tura olasizmi? Intellektual, ya'ni sun'iy idrok biladimi shuni? Tushuna oladimi demoqchiman. Butun dunyoda mana intellektual transport tizimlari gapirilgan bilan, lekin hech qatti buni texnikaga boshqarishga berib qo'yilmaydi. Oldindan har bir bo'lishi mumkin bo'lgan imkoniyatlar ssenariylar yaratiladi. O'sha ssenariylar bittasidan ikkinchisiga yoqiladi, ya'ni o'tkaziladi. Ssenariylar nimadan iborat? Qaysidir ko'chada qanaqadir sabab bilan yo'l to'silib qolgan bo'lsa, o'tkazuvchilik kamaygan bo'lsa, o'sha holatda uni ta'siri butun shahardagi yo'llarga ta'sir qiladi, ya'ni tirbandlik zanjir reaksiyasi bilan butun hamyoqqa tarqaydi. Mana shu holatda o'sha transport vositalarini boshqa yo'llardan harakatlanayotgan chorrahalardagi sikllar o'zgartirilsa, bu holat o'z-o'zidan taqsimlanib ketadi. Lekin hozir ayni paytda dan xodimlari turib, o'sha qizil bo'lsa ham boshqa harakatni to'xtatib, o'sha uzun probka bo'lgan o'tkazib yuborishadi. Shuni aytyapsiz. Bu endi kelajakda agar svetoforlarga ko'chadigan bo'lsa, ancha yengil bo'lar ekan, shundaymi? Bu umumiy harakatni shahar bo'yicha samarali taqsimlab boshqarish imkoniyatini beradigan tizim bo'ladi-da. Yaxshi, biz jamoat transportlari haqida gaplashdik-da, lekin agar biz o'sha tirbandliklar oqimini avtoturargohlarga muvofiqlashtirsak, avtoturargohlarni ko'paytirsak, yengillik bo'ladimi? Chunki o'z-o'zidan o'sha 1-2 palasaga mashinalar qo'yilib ketyapti va harakatga xalaqit beryapti bu narsa. Buni yechimi nima bo'ladi endi? Birinchi navbatda shahar markazida tekin yer bo'lmagandan keyin, tekinga qo'yishga joy bo'lmagandan keyin yoki ertalabdan kechgacha ham qo'yganingizdagi mablag'i uni tarifi katta bo'lgandan keyin shaxsiy transportda bo'lgan markazga tomon harakat kamayadi. Shaxsiy transportda hamma ham markazga kelmaydi. Foydalansa yoki maksimum taksida foydalanadi yoki jamoat transportidan boshqa turlardan foydalanadi. Bizda va buni tabiiy ravishda qilish uchun o'sha avtoturargohlarni pulli qilinadi va u soatbay faqat vaqtga boylangan, lekin o'tga zarur ish bilan kelgan aholini huquqi poymol qilinmasligi kerak, ular tekinga turish kerak. Masalan, 15 daqiqagacha tekin bo'lish kerak. Yana imkoniyati cheklangan shaxslar uchun ham alohida joylar bo'lish kerak. U ham tekin bo'lishi kerak. Bunaqa narsa ko'zda tutiladi. Endi men to'g'ri tushunyapmanmi? O'zbekistonda haydovchi mana universitetlarda ham shunaqa-yu, qanaqa bo'lardi oldin davlat universitetlarida ham. Universitetga kirish juda ham qiyin. Kirgandan keyin bo'ldi bemalol. Mashina ham olish qiyin. Olgandan keyin bo'ldi yoki bemalol. Yo'q, hozir aksincha, mashina olish qiyin emas, pulingiz bo'lsa osonroq. Lekin parkovka topish qiyin. Endi shunday. Sababi men o'zimdan kelib chiqib aytadigan bo'lsam, mashinamni qo'yish uchun o'zi men o'ylab qarardim. Men ertalab shu metro yaxshida, faqat ishdan charchab ketganingga metro yoqmaydi, to'g'risida. U musiqangni eshitib, mayli parkovkaga bo'lsam qaytish yoqadi. Lekin ikkinchi tomoni bor. Hozir bir amallab kelaman,
bir topaman qandaydir joyda ustini yopib qo'yaman, qimmatga tushgan mashina o'zbekman. Qo'yganimdan keyin obetga mashina bilan chiqib piyoda chiqaman. Ki o'ylayapman, shu mashinani ishxonaga tashlab ketsam bo'ladimi? Real olib qarsa. Menga shu ortiqcha dag'maza bo'lib qoladi. Shunday, shunday. Faqatki chunki tirbandliklarda asabingiz yana buziladi, yurgis kelmaydi, juda mushkul narsa. Mashina haydab chiqib ketgandan keyin qaytib u joy band bo'lib qolsa joy qo'ya olmaydi. O'zingizga aytdilar-ku, aytganlardek, har bittamiz o'zimizdan, oiladan boshlashimiz kerak. Xorijga gapiramiz. Xorijda hattoki sizni ikkinchi mashinangizga yoki davlat raqamlariga ham cheklov bor. Hattoki sizga hattoki ayrim davlatlardagi ayrim kunlarda boshqarish ham belgilab berilgan. Misol uchun harflar raqamiga qarab, harflarga qarab harakatlanish ham belgilab berilgan. Bizda keng imkoniyatlar bor. Bizda hattoki ana shu muhtaram yurtboshimizning farmonlari bilan yuk mashina cheklash bo'yicha ham qabul qilindi. Ya'ni tirband vaqtlarda yuk mashinasi harakatlanmasligi uchun, lekin ayrim holatlarda yuk avtomashinasi harakatlanish orqali ham poytaxtimizda tirbandlik kuzatilmoqda. Agar ular harakatlanmasa, deyarli 30% biz tirbandlikni oldin olgan bo'lamiz. Ya'ni ertalab 7dan 10 gacha, kechki 17:00dan 20:00 vaqt orasida ular harakatlanishi kerak emas. Agarda kirib qolishgan bo'lsa, yo'l chetasi chek qismida hech kim xalaqat qilmagan holatda to'xtab kutib turishlari kerak, keyin harakatlanishlari kerak. Demak, yechim bu jamoat transporti, yechim bo'lsa velosipedlar bemalol yura olishi, piyodalar bemalol yura olishi va avtomobillarni o'ziga avtoturargohlar pullik bo'lishi kerakligini baribir tushunmoqdamiz, to'g'rimi? Tartibga solinish kerak birinchi navbatda. Tartibga solingandan keyin uni shu tariflar bilan tartibga solinadi. Yana bir yo'li. Uni geometrik joylashtirish ham tartibga solinadi. Boshqalarga xalaqit qilmaydigan qilib xavfsizlikni ta'minlab, keyin u yerda uzoq vaqt qolib ketishi tariflar bilan tartibga solinadi. Ya'ni 1 soatda avtoturargohlar haqida gapiryapsiz. Yo'l bo'yi turargohlarda 1 soatdan oshib turadigan bo'lsa, u 2 barobar emas, 3 barobar pul to'lash kerak. Mana shunda u ko'p vaqtga mashina qolib qoldi. Demak, hozir qo'yadi bo'lmasa, agar shu 1 soat butta turib oddiyroq narxda tursak, unda qatki qo'ysa qarayam bo'lsa. Nima qiladi? 1 soat qo'yishi bo'lsa, oldindan qilsin. Demak, xalaq qilmasin otib, oshib turmasin otib. Yo'lingizga menga qo'shilmang. Bora bo'ladi, bora bora. Yuzlarda bo'lmasin. Butun dunyoda o'tdi. Nima bo'lsa ham masalan, tegidagi joy ham mana Yevropada. Yaponiya, Koreya masalan misol bering. O'shani oliy talaba o'qishmasa ham o'sha joyda juda qimmat narxda turargoh qilingan. Ular lekin shu talabalari qimmatligini bila turib, ular jamoat transport kelishadi. Ba'zi bir davlatlarda, rivojlangan davlatlarda. Kechgacha ham turadigan bo'lsa, unda taksidan qimmat pul to'rasin. Shunda u taksiga o'tib ketadi u odam. Sizga o'xshagan odamlar kechgacha ham bemalol mashinasini qo'yib do'konga kirib chiqishga imkoniyat kerak. Ertalabdan kechgacha turadi mana mashina. Aynan shunga qaratilgan. Sizning yuz yoni uchun bo'ladigan narsa bu taksi bilan ko'rasiz. Bu haydovchilarni o'ziga ham qulaylik uchun qilinmoqda. Albatta, haydovchi ham mashinani bir joyga to'xtagandan keyin uy piyodaga aylanadi, u ham. Baribir shahar odamlar uchun, haydovchi ham odam. Demak, kim to'xtagandan keyin uyga joy kerak. Haydovchilar o'sha o'zi bemalol o'zi mana ishga boryapti ertalab. Ertalab 9:00da ishga kirib ketadi. Keyin 7:00da qaytadi. Shunga ham mashinada borib, keyin mashinada qaytyapti. Kun bo'yi mashina o'sha joyni band qilib turadi. Mana bu samarasiz foydalanish. Ko'pchilikni hududi. Xohlayapsanmi shunaqa samarasiz turishni? Xo'p, mayli. Faqat pulini to'lay bo'lyapti endi. Lekin mana biz ish bilan kiramiz, har xil ish bilan va yana tomoshabinlar orasida mani ishim mashina bilan odamlar tushuninglar, men mol tashiyman. Men nima qilay deyotganlarga ham ularga ham xavf yo'q. Ular ham mol tashiyotgan bo'lsa keladi. 15 minutga bemalol. 15 daqiqa, yarim soatda ishini bitirib yana keyingi joyga boraveradi. Agar 15 minutdan oshib ketsa ham 1 soatgacha bo'lgan joyda unaqa qimmat bo'lmasligi kerak, lekin 1 soatdan oshgandan keyin bu tarif oshib borishi kerak. 1 soat. Yaxshi. Hozirga qo'shimcha ketadigan gaplar. Hozir bizda reklama vaqtida, undan keyin umuman avtoturargohlar bo'yicha reja qanaqa ishlaydi, butun tizimini tushuntirib beraylik, iltimos. Mana shunga keyin o'taylik. Hozir bizda reklama. Qahramon, mana siz ana farafiyali mashinangizdami yoki suzib ketib yurasizmi bilmayman-ku. Siz xohlagan paytingizda mashinangizda shahar kezib yuraverasiz. Nimaga? Men jamoat transportida ishga kelishim kerak. Siz xizmatga boryapsiz. Men xohlagan paytingizda chaqiruv bo'yicha boraman. Men chaqiruv, men davlat ishini qilib, mani ishim ko'chada chaqiruv bo'yicha boraman. Bir xilmas siz bilan. Siz yo'l harakati bilan bog'liq. Men butun jamoat bo'lishi bilan bog'liq. Siz ko'chadagi haydovchiga tanbeh bera olmaysiz. Siz ko'cha haydovchi jarima o'xlanira olmaysiz. Ko'chadagi men ichgan haydovchi bo'lsa, yo'lligi bo'lsa ham, o'sha joyi o'zida meni harakat xavfsizligini ta'minlashga majburman. Navoiy ko'chasi gapiring mana. Bank bor, Xadradan panoramagacha 1000 tashkilot bir o'rib olgan shak bilan bo'lan. Bittasi ham qonuniy emas. Men avok taksi kira olmaydi, boshqa kira olmaydi. Avok, men avok kira olmaydi. Kim bilan nima haqqi bor? Rahmat, biz studiyaga qaytdik. Reklama paytida ham bahs munozaralar tinmadi. Demak, avtoturargohlar bo'yicha aniq birinchisi shu
shu ish qilinmoqda. Sababi mana shunday va bunday oqibatga yoki bunday natijaga olib keladi. Ikkinchisi shunday ish bo'ladi. Sababi shu mana shunday natijaga olib keladi. Aniq-aniq kim boshlaydi? Ruxsat bersanglar men boshlasam. Birinchi navbatda yo'l bo'yi parkovkalarni tartibga solish bo'yicha hozirgi kunda 80 tadan oshiq ko'cha yo'l tarmoqlaridagi uchastkalar belgilab olingan. Bu bo'yicha Toshkent shahar hokimligi, Ichki ishlar vazirligi, Kadastr agentligi, Transport vazirligidan birgalikda hozir joylarni o'rganishyapti. Ikkinchi masala hozirgi kunda aholimiz o'zini transportga bo'lgan ehtiyojini qondirish uchun agar jamoat transporti tarmog'i yaxshi yetib bormagan bo'lsa, aynan shunaqa insonlar uchun metro bekatlari oldida katta tutib qoluvchi parkovka tizimlarini yaratishimiz kerak. Tutib oluvchi? Tutib qoluvchi. Bu perexvatuvchi parkovka deyiladi. Bu yerda park and ride deyiladi. Park and ride. Bu qo'linga parking, park and ride. Park and ride. So, bu qulay ekanda, iloji boricha buni tekin qilinadi, bu tutib qoluvchi parkovkalar, chunki bu narsa shahardagi tirbandlikni oldini olishga yordam beradigan mexanizm bo'ladi. Rasmiyda keyin endi mavzudan kelib chiqib, baribir kerakda bizga bitta muhim ma'lumot. Pullik turargohlar qilsa, avtoturargoh qilsa, tadbirkorlarga imtiyoz bormi? Bu narsa belgilangan tartibda auksion orqali amalga oshiriladi. 3 kishidan 1 kishi g'olib bo'ladi. Ya'ni kim o'sha sharoitga ko'proq, masalan, ko'proq pul tikasiz. O'shanda sizning g'olib bo'lish ehtimoli katta. Ya'ni siz ishonasiz, shu kattaroq pul tiksam ham shuni erta o'qlayman. Na, o'qlayman. O'qlayman. O'qlayman, ko'zing ishondan berishi. Toshkent atrofiga kiradigan 9 ta asosiy yo'llar ishlarimiz bor. Mana shu yo'llarga muntazam yo'lovchi oqimi bo'lgan yo'nalishlarimizdagi Toshkent shahridagi aynan katta sig'imli jamoat transporti xablariga boyligidan ekspress avtobuslar qo'yamiz yo'lga. Bu kiruvchidagi Toshkent shahriga kiruvchidagi haligi tirband joylardan avtobuslar to'xtamasdan o'tib ketadigan bo'lish kerak. Mana shuni rejalashtiryapmiz hozir. Ayrim joyda ko'p domlar quriladi. Undan oldin o'sha turargohi bo'lish kerak. Shuni o'ylash kerak. Shuni mana ko'rsiz xorijiy yoki rivojlangan davlatlarni har bittasi qilinishdan oldin o'sha binomi, boshqami birinchi turargoh o'ylanadi. Standarti qilinyaptimi shuni? Ya'ni ko'p qavatli turar joy qurilayotganda o'sha necha xonadonga mo'ljallangan bo'lsa, shunga yarasha turargohi bilan qurish shart deb bo'yiniga osilyaptimi, yo'qmi? Shaharsozlik normalarida bu narsalar bor, lekin qilmaydi ko'pchilik. Jazoni endi yo'q. Yo'q, jazo emas, aholining o'zi mana o'zi bari hamma narsa inson omilidan bo'ladi. Olmasin shunaqa uylarni. Qatga mashinam qo'ymadi, kelajagimiz bo'lmasa, qani olmasin, yotursin shu uylar, nima bo'ladi? U litsenziya berilmaslik kerak uni qo'ylarga. Ana shu litsenziya berilmasligi kerak. Bular qanaqa yo'llarni olib berish kerak litsenziyasini? Yo'q, litsenziya berilmasligi. Agar standartga javob bermayaptimi, xavfsizlik nuqtai nazariga o'xshab, kichkina joy bo'ladi. Qanaqa, lekin ayrim ma'lumotlarga ko'ra, xuddi o'sha litsenziya talablariga javob bermaydigan domlar, uylar hozir aholiga iste'molga shu xizmatga berishga qo'yilmayapti. To'g'ri qilinyapti. Bu endi shu ham bitta yechim. Ana endi hozir bularni eshitdik, men yana xalq vakillariga murojaat qilmoqchiman. Said opa, Rano opa, sizlar men so'radim, avtomobil haydashar ekan, haydovchi sifatida pulli avtoturargohlar bo'lsa nima deb o'ylaysiz? Sizlarga qulayroq bo'ladimi shunday? Bu o'zgarishlarga qanday qaraysiz? Men qo'shilaman bunga. To'lamagunicha hech qachon nima bo'lmaydi, tartib bo'lmaydi. Said opa, sizchi? Yo'q, mayli, men qarshi emasman, parkovkalar bo'lsin. O'zi shundoq ham davlat tomonidan belgilanmagan parkovkalarga ham shundoq ham hali kelasi tayanchliklarga pul beramiz. Pulli nimalar xuddi siz aytgandek, qaysidir vaqtgacha tekin va albatta o'sha davlat belgilab berish kerak, unaqa qimmat narxlar bo'lish kerak emas. Rahmat Said opa. Demak, biz tushungan narsa shuki, pulli avtoturargohlar bu o'sha tartibsizlik ko'p, kerakmi, kerakmasmi, o'zi qulaydir ishga borishi farqi yo'q. O'sha mashinada borib qo'yib qo'yadi, kun bo'yi turadi, o'sha yerdan foydalanadi, samarasiz bo'lsa-da hech kim hech qancha pul to'lamaydi. Boshqalar kerak bo'lishi mumkin o'sha joy kimgadir. Kimdir ishi bilan 2 soatga borar o'sha yoqqa, bozor qilganda yoki boshqa ish bilan. Ular bo'lsa qo'ya olmaydi. Kim birinchi borib qo'yib olsa emas, kimga kerakliroq bo'lsa o'sha ishlatsin degan ma'no bo'lish uchun ham tartibga solinmoqda. Biz haydovchilar bu tomon, piyodalar bu tomon emas. Haydovchilar ham birinchi navbatda baribir piyodalar. Biz hammamiz O'zbekiston Respublikasi fuqarolarimiz, bu hammasi o'zimizni qulayligimiz uchun. Mana shu o'zgarishlardan keyin siz shahar ko'chalarida bemalol yura olasiz. Hozir ham yuryapsiz, ya'ni o'tda yana piyodalar uchun qulayliklar oshadi, yashil zonalar ko'payadi va albatta velosipedda, bu meni endi shaxsiy orzuim, velosipedda bemalol shaharda endi yura olsak qani zo'r bo'lardi. Shu kunlarda mana kelyapti, endi sekin-asta o'zgarishlar qilmoqdamiz. Ajoyib. Bugun ko'rishdigimiz mana shu mulohazalardan iborat edi, yangiliklardan. Menga qiziq, misolchi men qanaqadir bir nima bo'lar ekan, qiziqish bilan kutyapman. Va sizni o'sha orzuingiz, velosipedda yurish orzusi yaqin yillarda amalga oshadi
oshadi degan umiddamiz. Chunki biz ko'p duch kelganmiz bu ma'lumotlarga, shahar bu piyodalar uchun aslida. Shunday. Menimcha siz haydovchi sifatida ana endi avtoturargohlarda mashinangizni qo'ying, avtoturargoh uchun o'sha agar bo'lsa jonim bilan qo'yardim. Qani, to'lang, men mazza qilib velosipedda yuray endi. Mayli, roziman. Xayr, salomat bo'ling, charchamang. Ajoyib. Shahar aslida aholi uchun-da. Bu mana aytilayotgan mana pullik parkovka nima? Asli tartibga keltirish uchun. Ikkinchi nimasi aslida o'sha nimani inobatga olmay, pisan qilmaganda faqat nima bilan jarima bilan jazolash mumkin. Endi qahramon aka yo'llarni sizdek yaxshi bilan odam bo'lmasa kerak. Hech bo'lmasa studiyada. Siz yaxshi bilasiz ko'chada nima bo'yapti, qanaqa bo'yapti. Mana aytishotki haydovchilarimiz madaniyatli bo'lsin. Men ishonmayman, hammamiz bir varakayga madaniyatli bo'lib qolishimizga. Uni tartibga solinish kerak. Men ham madaniyatli bo'lmayman agar qanaqadir jarimalar bo'lmasa-da baribir. Siz shu fikrga qo'shilasizmi? Yo, jarimalar faqat madaniyat uchun emas. Har bitta ota-ona ham o'zini uydan, oilasidan boshlash kerak. Ko'chada sizning farzandingiz siz qanaqa ta'lim tarbiya bersiz, ko'cha shunaqa yuradi. Siz to'g'ri narsa o'rgatsangiz, to'g'ri yurishi, har bir narsaning etika, estetikasi, qonun qoidasi bor, madaniyati bor. Sizga farzandingiz qanaqa muomala bo'lsa, ko'chada ham shunaqa muomala bo'ladi. Birinchi navbatda bu xavfsizlik. Birinchi navbatda biz bolalarimiz bilan xavfsiz yura olishi va albatta o'sha mashinalarni harakatini tartibga solish, chunki mashinalar hozir juda ham ko'paygan. Uni bir tartibga solish kerak.